Assalomu alaykum qadrdonlar. Mana bugun 2023-yil qurilishini qilib tugatilgan 288-obyektimizni holatini sizlarga tanishtirib o'taman. Bu obyektimizni loyihalashtirilishida mana darvozaxonadan kirib kelaverish va mana ko'cha tomonda qurilgan yordamchi binomiz bir qavatli. Bu korpusda ham bitta oila uchun yashashga hamma sharoitlar qilingan. Mehmonlar kutib olish uchun ham oshxonalar, hamma xullas qulayliklar bor. Bu asosiy binomiz. Hozir hovli sathidan 80 sm ko'tarilgan holatda, pastda 3 metr chuqurlikda podval bor va yuqorida mana 2 qavat qurilgan. Bu loyihamizga binomizni 20 metr bo'ylab emas, 15 metr qurib, yonida mana 5 metr darvozaxonani boshidan oxirigacha loyihalashtirganmiz. Sababi mana o'zbekona karavot, milliy tapchan joylashtirishni reja qilganmiz va mana bu yerdan uyga kirish bor. Ya'ni 3-kirish qismimiz mana shu yerdan joylashgan. Bu darvozaxonamizning oxiri tugashini mana shunaqa mangal, mana qozon, tanurlar bilan tugatganmiz. Chunki uyda orqasidan 6 metr joy tashlaganmiz. Bu tashlagan joyimizdan mana podvalga tushish bor. Asosan binoni yoritish uchun, derazalar uchun mo'ljallangan, lekin ancha narsani bu yerda unumli foydalanib qolganmiz. Mana bu yerda yordamchi qo'shimcha o'tinxona, kotelni, har xil narsalardan foydalanib, hatto mana bu ko'chaga chiqish kalitkamiz ham bor. Bizni kuzatib boringlar. Mana shunaqa tugallangan loyihalarimizni, ish jarayonlarimizni va qurilish uchun ba'zi foydali maslahatlarni berib borishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.